Assalomu alaykum. Uyda zerikmay, vaqtingizni imkoni qadar unumli o'tkazib o'tiribsizmi? Biz ham oilamiz bilan uydamiz. To'g'risi, shu vaqtgacha ish, o'qish bilan ovora bo'lib, uyda yig'ilib qolgan yumushlarimiz bir tala ekan. Hozir esa bog'imizdan tashqari barcha yerni tozalab, yangilab, xonadonimiz yanada fayzli va obod bo'lishiga harakat qilyapmiz. Ishga bora olmaymiz. Siz kabi bizda ham karantin. Ammo uydan ham siz muxlislarimiz ko'ngillarini olish yo'lini topdik. Xullas, uy sharoitida tayyorlagan obod xonadonni sizga namoyish etmoqchimiz. Bizdan uzoqlashmang. Direktor masjidga va'da beramiz. Mana, bahor keldi-yu, chim o'tlari ko'zimizni yashnata boshladi. Ammo ushbu yashil olamga nazar sola turib, ba'zi yerlarda chim o'tlari juda siyrak o'sib, bog' chiroyini buzayotganligiga guvoh bo'ldim. Nailoj, ayni dam yangisini o'tkazishga imkoniyat yo'q. Bu chim o'tlarning urug'i yerga sepilganiga 4 yil bo'ldi. Bir qarashda katta muddat emas. Shu sabab ularni olib tashlamasdan biroz bo'lsa-da o'z holiga keltirishga harakat qilamiz. Mana bu zani hovlimizning chimi. Qishdan chiqdi. Ko'rasizlar, ba'zi joylari juda ham siyrak. Afsuski. Shunaqangi joylari borki, juda ham zich. Mana. Ko'rasizmi? Endi mana shu siyrak o'tlarni, chim o'tlarini jonlantirish uchun dorilaymiz. Maxsus sulfat amoni degan dorisi bor. Bu reklama emas, bu oddiy bir o'g'itga o'xshagan dori. Shu dori sepiladi. Bosib sug'oriladi. Dori sepilgandan keyin quyosh nurlari tushish kerak emas. Sulfat ammoniy moddasi yerda nordon tuproq hosil qilishga ham ko'mak beradi. Ayniqsa, xorijdan keltirilgan kameli, rododendron va boshqa dekorativ o'simliklar uchun juda foydali. Mevali daraxtlar uchun esa sulfat ammoniyning ko'p miqdori biroz zararliroq. Biroq chim o'tlari ushbu moddani yaxshi qabul qiladi. Siz buning natijasini ishni bajargach bir haftadayoq sezishingiz mumkin. Shu bois sulfat ammoniyni bir oyda bir marotaba sep tursangiz bo'ladi. Ammo chim o'tlaringiz shundoq ham yaxshi bo'lsa, bu kimyoviy o'g'itga hojat ham qolmaydi. Chim o'tlari 26-27 daraja iliq haroratda yaxshi o'sadi. O'ta soya va o'ta quyoshni yoqtirmaydi. Suv esa kuniga 2 marotaba sep turilsa, maqsadga muvofiq. Darvoqa, suv purkash tizimini o'rnatayotganda hisob-kitobga suvning bosimiga yaxshiroq ahamiyat bering. Aks holda ushbu tizim yaxshi ishlamay, suvni bir me'yorda barcha chimlarga yetkazib bera olmaydi. Aytib qo'yay, mevali daraxtlar atrofini esa baribir chop qo'yganingiz yaxshi. Sababi daraxt va ko'chatlarga ba'zi vaqtda o'g'it berib turishingiz kerak bo'ladi. Shunda qiynalmaysiz. Chim o'tlarga berilgan suv esa daraxtlarga yetarli bo'lmasligi mumkin. Biz ham bu yil daraxtlarimiz atrofini mana bunday tarzda chop qo'ydik. Ko'ramiz, daraxtlarimiz hosilda yaxshi tomonga o'zgarish sezilarmikan? Albatta, o'rtoqlashaman. Bilanoq tabiat shaydolari bog'larga bir qancha turfa xil gullarni ekishni istab qoladilar. Gullarning chiroyi hammani birdek maftun etadida. Ammo bu jarayonda ham e'tibor berilishi kerak bo'lgan jihatlar bor. Kimlardir xonadonda gul ko'chatlarini urug'idan yetishtiradi, yana kimlardir xarid qiladi. Gulzoringiz joyi kengroq bo'lsa, ko'p yillik gullarni ekkaningiz ma'qul. Bir yillik gullar ham juda chiroyli, ammo kech kuzda ularni olib tashlashingizga to'g'ri keladi.
ekiladigan gullarning oraliq masofasi kamida 20-30 sm bo'lgani yaxshi. Mana biz ham hamisha bahor gulining ikki xil rangini yerga qadayapmiz. Havo bulut bo'lib turibdi. Agar yomg'ir yog'ib bersa, ko'chatlar yerga yanada yaxshiroq o'rnashib oladi. Oq gulimiz Meteroks ham ko'p yillik hisoblanadi. Biroq petuniya 1 yilda o'sib tugab bo'ladi. Petuniyaning rangi meni mahliyo qildi. Meteroks qunchilarini esa asalarilar juda yaxshi ko'rishadi. Agar obod xonadoningizda asalarilarni parvarish qilayotgan bo'lsangiz, imkon qadar juda mayda gullaydigan gul ko'chatlarini ekkaningiz yaxshi. Mana gulni yerga qadashimiz bilanoq sharros yomg'ir yog'di. Gullarimiz yanada yaxshiroq o'rnashib oldi zaminga. To'g'ri, gul ko'chatlarini ekish ham bir yumush aslida, ammo uning chiroyi, rangi sizni sir charchatib qo'ymaydi. Hatto xoriganingizni sezmay ham qolasiz. Ayniqsa, hozir uyda o'tirgan chog'ingiz ushbu yumushlarni bajarish yanada zavqliroq. Gul ko'chatlarini esa bog' markazlaridan buyurtma asosida onlayn tarzda xarid qilsangiz bo'ladi. Mutaxassislar darhol yetkazib berishadi sizga. Biz har yana bir qancha o'simliklarni ekishimiz, yerga urug' qadashimiz kerak. Nimalarni deysizmi? Bu haqda kelgusi dasturlarimizdan bilib olasiz. Hozir esa e'tiborimizni ibodatlikka qaratamiz. Ibodatlikka ham uyda qolib o'simliklarni parvarish qilish bilan bandlar. Kim mutaxassisimiz uylarda hech ham zerikmasalar kerak. Mana iltimosimni yerda qoldirmay, biz bilan hamkorlikni davom ettiryaptilar. Ko'ramiz. Bu gulimizning nomi Marozning deb ataladi. Marozning deyishga sabab shu qishda qorlarni tegidan shu birinchilardan bo'lib ochiladigan gullardan bittasi desak ham bo'ladi. Buni chiroyliligi mana o'zini bizda bu yerda hozir 3 xil rangi bor. Men endi gulini oldim bu yerda. Oqi bor, mana shu ochiroq qizili bor, qizili bor mana. Ko'rib turibsizlar, juda ham chiroyli ochiladi. Katta-katta to'p bo'lib, buni bir-biridan mana bu o'xshashligi mumkin, lekin biz ajratamiz, ichida mayda sepkillari bor, xol-xol joylari bor o'ziga yarasha. Buni endi yana ko'paytirishlarga keladigan bo'lsak, teyilmasa qoti tub bo'lib ketadi. Endi bu yerda mana bu oqlari, ayrimlari maydaroq. Ularni endi qo'shnilar, qarindosh-urug'lar azgina-azgina olishgan bo'lsa, shu kichikroq bo'lib qolgan. Bu hozir mana shu ochilib bo'lgandan keyin ham ochilib bo'ladi, qurib qolmaydi. Yashil holatiga o'tib oladi-da, shu sentyabr oyining oxirlari, oktyabrlargacha turaveradi. Yashil holatida. Yam yashil bo'lib oladi, gullari yashil bo'lib turaveradi. Qora tiyida shunday qoladi. O'sha oti bilan Marozning bahor oyida yana xuddi shunday yam yashil bo'lib birinchilardan bo'lib chiqib turadi. Bahor barchamizning dilimizga shodonlik, sirlilik va yorqinlik ulashadi. Buni qarangki, nafaqat insonlar, balki qushlar ham bahorda o'zlarini qo'yarga joy topa olmaydilar. Sayrashni boshlab, yangi kundan darak beradilar. Ibodatlikka nafaqat o'simliklar, balki qushlarning tilini ham yaxshi tushuna oladilar. Navbatdagi suhbatimizni ko'rgach, o'zingiz ham aytganlarimga amin bo'lasiz. Shu qushlarimiz agar bir chekadan oladigan bo'lsa, bu yerda juda ko'p yurtimiz, davlatimizning qushlari bor. Bular sovuq mamlakatdan tortib, issiq mamlakatimizgacha. Bulardan endi hozir birma-bir gapirib bersak, juda ham vaqt ko'p ketadi. Men ozgina aytib berib o'taman, tushuntirib. Bularni ancha yildan beri endi boqaman. Qarima parvarishlima. Mana masalan, mana shu sinigir qushi oladigan bo'lsa, hozir yonimdan boshlasak, bu o'sha taygada eng sovuq joy, tayga Rossiya o'rmonlarida sovuq joylarda yashaydigan qush. Buni endi sharoitini hammasini qilib berish kerak bo'ladi. Ertaga bizda isib ketib qoladi. Suv o'tkichli xonalarga olib kiramiz. Kerak bo'lsa hammasini oilamiz a'zosi bo'lib qolgan shu qaraymiz qo'ldan kelganicha. Bunisini oladigan bo'lsa, bu Bangkokki Tailandni bulbullari. Bunisi mana bunisi Xitoyniki bo'lsa, bulbuli narigisi Indoneziyaniki. Mana bu yerda mana tiyilarda yana boshqa qushlar bor, Afrikani qushlari bor yana mana bu yerda ko'rib turibsizlar. Bularni endi hammasini ovqatlanishi quruq don soldi bilan bo'ldi emas. Bularga hasharotxo'r qushlar bular. Hammasi juda ham nozik, buni professional deymizmi, shunday qilib har kuni bir mahaldan bular cho'milib oladi. Shuning uchun toza suv kerak bo'ladi, hali bilo suvi. Shuning uchun shu sharoitlarga qarang, hozir biz buni kichkina-kichkina qapasligi sizlarga ko'rsatish uchun sop qo'ydik. O'zi bu yerda yurib ishardi. Hozir chunki bunday qilib qo'ymasam hammasi qochib ketadi. Yo'q, bekinishga harakat qiladi. Endi bir xillari shu ko'pchilik kiryapmiz, men o'zim bo'lsam qochmaydi. Kelaveradi hammasi. Ko'pchilik bo'lgani uchun bekinishga harakat qilishadi. Endi bularni mana buni oladigan bo'lsa, buni shu Turkiyalarda ham ko'rdik. Boshqa sovuq mamlakat o'zimizda Dubanos deb ataladi. Shetlarda ham bor o'zimizning tog'li rayonlarimizda, Chinganlarda. Mana bu Novi Zelandiyani qushi. Ehtiyot qilib nariroqqa qo'yib qo'yganimiz sababi o'zi joyida ham kamroq. Jannat qushi deb aytiladi.
uni televideniyalar orqali ko'rgan bo'lishingiz mumkin. Juda ham o'zi ham kam. Qushlarni, gullarni hammasi bir-biriga bog'liq-ku. Rassom, men shunaqa deb tushunaman. Rassomchilik, mana shu gulni yaxshi ko'rish, ornitolog, qushlik, mana shu qushlarga berilgan hammasi bitta narsa, u odamdan yomonlik chiqmaydi. Shuni yaxshi ko'rsa, bekorchi kompyuterlardan ko'ra afzalroq. Barchamizga tanish bo'lgan qushlarni qanday parvarish qilish borasida bir qancha ma'lumotlarga ega bo'ldingiz. Ko'rsatilajak qushlarni turli hujjatli filmlarda, tabiat to'g'risidagi xorijiy dasturlarda ko'rgan bo'lishingiz kerak. Biroq biz bu qushlar O'zbekistonimizda ham yashay olishiga guvoh bo'ldik. Endi bu qushlar o'zimizning milliy qushlarimiz desak ham bo'ladi. Bedanak, hakli endi hamma O'zbekiston millatidagi hammanikida bor desak ham bo'ladi. Bir jub sayrog'iga qaralmaydi. Hozir ham mana ko'rib turibsizlar, shuni baribir sayroqlari boshqacha bo'ladi. Ertalablar eshitib turamiz. Hammasidan bor, kakli ham bor, bedan ham. Yana hozir yana bir qush bor, u endi yirtqichlar anaqasiga kiradi, qushimiz ham bor. Yigit kishiga 40 hunar oz. Bu hali 40 20 ham bo'lmasa kerak. Shuni shunaqa deb bilaman, endi bemalol hammasiga vaqt ajratib qaraymiz qo'ldan kelganicha. Bedanalarga endi don sop qo'ydi bo'ldi emas. Shu hayotda nima topib yolasa yovvoyi holatida. Shu oziqalarni qilib berishga harakat qilaman. Chunki bular ham hali hasharotlardan ham yeb turishadi. Qurtlarimiz bor, vaqt qo'yimiz, ulardan ham berib turamiz. Kakliklar ham xuddi shu aralash 7-8 xil don yeydi. Va bularga shu qurtlardan 4-ta 5-ta bo'lsa, chuvalchilarga berishimiz mumkin. Ko'p berilmaydi, ozgina-ozgina beriladi. Ozib qolishi mumkin. Kakliklar ham sayrashi bilan ajralib turadi o'zining chiroyi bilan, milliyligi bilan, yo'l-yo'lligi bilan ajralib turadi. A bu kaptarimizni oladigan bo'lsa, kaptarimiz endi tinchlik ramzi desak ham bo'ladi. Yana bir muxlisamiz Erkinoy opa ham biz bilan hamkorlik qilishni davom ettiryaptilar. Ayni dam ularning qishki bog'lariga va tashqaridan o'sib unayotgan o'simliklarga, yashil olamga, go'zal bog'lariga nazar solamiz. Mana qishki bog'imizda bahor kelishi bilan hamma gullar chiroyli bo'lib ochildi. Shu jumladan mana mevali daraxtlarimiz ham bor edi. Mana shoftalimiz pishishni boshladi. Nokimiz, olmamiz, gilos, hammasi hozir mana solib pishish arafasida. Shoftalimiz pishdi, lekin mana chiroyli bo'lib. Ishki bog'imizda, keyin mana hovlimizda ham hozir hamma gullarimiz, daraxtlarimiz, mevali daraxtlarimiz g'arq bo'lib ochildi. Hozir mana chiroyli manzara, go'zallikni sizlarga ko'rsatishga va kayfiyatingizni oshdi, sizlarga ko'maklashdi. Shu chiroyli manzaralarni ko'rsatishga sizlarga lozim topdim. Pavloniya daraxti bahor mavsumida juda chiroyli gullaydi. Uning gul ifori o'ziga asal arilarni jalb etadi. Ushbu daraxt 30 metr balandlikkacha o'sa oladi. Tanasi g'ovak va yengil bo'ladi. Biroq pishiqligi sababli o'ymakorlikda va mebel ishlab chiqarishda keng foydalaniladi. Pavloniyaning ildizi yerning yuzasida o'sadi. Uning tanasidan ham avval ildizlari baquvvatlashib oladi. Nordonroq tuproqni istaydi bu daraxt. Ko'chatini uy va binolarning oldiga ekish tavsiya qilinmaydi. Boisi uning ildizi bino poydevoriga zarar yetkazishi mumkin. Shu sabab ushbu daraxtni imkon qadar bog'ingizning o'rtasiga eking. Bu chaman bo'lib guluvchi daraxtni asal arilarni ko'paytiruvchilar qo'rqmasdan yetishtirsalar bo'ladi. Pavloniya gulidan olingan nektar juda foydali va qimmatbaho hisoblanadi. Asal arilar ham ushbu daraxt gulining iforini juda yaxshi ko'rishadi. Bu ko'chatning yana bir xususiyati bor. U atrofga salqinlik baxsh eta oladi. Uning shoxlari asosan yuqorida o'sganligi uchun ostiga soya yaxshi tushadi. Demak, salqin sevar o'simliklarni bemalol Pavloniyaning tagiga ekishingiz mumkin. Ushbu ko'chatlar bizning yurtimizda keng miqyosda yetishtirilayotganligi quvonarli holat. Qibray tumanida Pavloniyaning plantatsiyasi mavjud. Siz bu daraxtni eksangiz, bo'yi pastakina bo'ladi deb umid qilmang. Aminmizki, bog'ingizdagi barcha daraxtlardan uzun bo'ladi Pavloniya. Bu yorqin gullarga ega bo'lgan daraxt qishda 28-30 darajali sovuqqa va yozning 45 daraja issig'iga bemalol bardosh bera oladi. Bahor va yoz faslida Pavloniyani kali moddasi bilan boyitib borsangiz, qish faslining sovug'iga yanada chidamli o'sadi.
Kinoyapaning qishki bog'lardan o'rin olgan bugun veli butasi ham juda chiroyli o'sgan. Aslida ushbu o'simlik salqin ob-havoga chidamli, biroq o'ta muzlagan haroratga bardosh bera olmaydi. Bugun veli bizning o'lkamizda faqat qishki bog'da yayrab una oladi. Ushbu gulning paxmoqsimon rang-yorang ko'rinishlari mavjud. Bu o'simlik ham 10 metrdan balandroqqa ko'tarila oladi. Parvarishda injiq hisoblanmaydi. Suvni yaxshi ko'radi. O'zimizning uzumlarga o'xshab, so'rga yaxshi joylasha oladi. Bugun veliya qishning 5 daraja sovuq haroratini ham ko'tara oladi. Ushbu o'simlikning vatani Braziliya hisoblanadi. U o'z ona yurtida yil davomida o'sadi. Hatto bir kun ham orom olmaydi. Ushbu gulning juda ko'plab yorqin ranglari mavjud. Ayniqsa pushti va binafsha rangi ko'zingizni quvnatadi. Bugun veliya uy sharoitida ham yaxshi o'sadi. Uni tuvaklarga ekib, parvarish qilishingiz mumkin. Bir e'tiborli jihatini sizga aytib qo'yay. Ushbu o'simlik quyoshni juda sevadi. Kuniga kam deganda bugun quyoshning zarra nurlaridan 5 soat bahraman bo'lishi darkor. Xonani esa tez-tez shamollatib turing. Faqat yelvizakdan asrang bugunni. Xullas, siz unga mehr bersangiz, rang-yorang jilolarni sovg'a o'rnida qabul qilasiz. Muxlisamiz Lyudmila Nikolayevna ham chetda qolganlar yo'q. Ular bo'sh vaqtlarini o'z nabiralari bilan bog'da maroqli o'tkazayotgan yo'xshaydilar. Вот тот мой внук поливает мне помощник растения, он очень любит у нас водичку. Но в связи с тем, что сейчас в стране у нас карантин, изолировали себя вот здесь на нашей даче. Дачу мы приобрели 34 года назад. Здесь был сплошной бугор земли. Вот это все равняли, отдыхаем, воспитываю своих внуков. Ну вот самый красивый участок мой любимый, это вот здесь. Мы очень долго думали, как это все сделать. И вот сейчас здесь вот мы с внуком посадили очень много растений, цветочков, которые начали цвести вот именно в тени, теневые растения. Долго мы растили вот эту вот березу, это моя прям мечта была посадить березку, но вот она уже начала у меня, слава богу, расти. Вот приобрели розы, они уже набрали бутоны. Muxlisimiz Isroil Isoqovning bog'ida esa ish avjida. Gullar, lolalar chaman bo'lib ochilib turibdi. Shaydolarga motivatsiya beruvchi bir ajoyib rolikni taqdim etamiz. Tomosha qiling, maroqli hordiq chiqaring. Thank you.
Obod xonadon oila tinchligi va ahilligi, faiz va barokat ustiga quriladi. Tinch va xotirjam uylarda yashil olam yashnaydi. Dasturxon to'kin bo'ladi. Aynidam muxlislarimiz oilaviy uyda jamuljam ekanlar, xonadonlari hamisha obod bo'lsin deb qolamiz. Omon bo'ling.